Ha, azamat, hayotda shunday holatlar ham bo'lib turadiki, eshitib inson yo'q qo'shlaydi. Odatda do'stlar vaqti kelib dushmanga aylanganini yoki bo'lmasam er-xotin o'rtasida nizo chiqib ajrashib, yuz ko'rmas bo'lib ketganlar haqida eshitganmiz. Albatta, lekin Surxondaryoning Deno tumanida ro'y bergan voqeada opa-ukalar kelini va uning onasini o'ldirish uchun qotil yollaganiga nima deyish mumkin? Azizlar, ammo kutilmaganda ushbu voqea boshqacha tus oldi. Ichki ishlar idorasiga qilingan murojaat tufayli qotillik sodir etilmadi. Aksincha, sahnalashtirildi. Bir haqiqat borki, buni balki birovlar tan olmas. Bilib-bilmay jinoyat ko'chasiga kirib qolgan va qilmishi evaziga jazosini olib, sudlangan degan tamg'a bosilganlarning hammasi ham odamiylikni yo'qotgan kishilar emas. U ham inson, mana o'sha haqiqat. Ularni jaholatga yetaklashga esa hech kimning haqqi yo'q. Mana shu jihatni anglamagan yoki tan olmaydiganlar esa avvalo vijdon va qonun oldida javob berishadi. To'satdan menga qo'ng'iroq bo'ldi. Unda opa-ukalar menga yaxshi ish bor deb taklif bildirishdi. Qiziqib ko'rganimdan keyin esa ular o'z ukasining ayoli va uning onasini o'ldirish kerakligini aytishdi va buning evaziga pul ham berishni taklif qilishdi. Shunda men juda yomon vaziyatga tushib qoldim. Shunda men ichki ishlar organi xodimlariga ma'lum qildim buni va ular jinoyatni sahnalashtirgan holda davom ettirishni taklif qilishdi menga va bunga rozi bo'ldim. O'shanda ular taklifga ko'ra men ularni o'ldirib so'ngra video tasvirga olishim kerak edi. Surxondaryo viloyati prokuraturasi va viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tergov tadbirlari davomida qaro GT va DT'lar sobiq turmush o'rtog'i va uning onasi TA va BA larni o'ldirilganligi haqidagi xabarni eshitgandan so'ng va'da qilingan 3 million so'm pulning 2.5 million so'mini fuqaro DG'ga bergan vaqtlarda ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Qotil yo'lovchilarning shu qarorga kelishiga majbur qilgan voqea hodisalar tafsilotidan uzoqlashib e'tiboringizni qaratmoqchi bo'lganimiz. Opa-ukalarning maqsadi yo'lida tap tortmay harakatga tushganiga lol qolasan kishi. Ular ruhiyatida bunchalik tubanlik qachon, qanday shakllanib ulgurdi? Axir ular ham kelini va uning onasi singari farzand tarbiyalatgandir. Xullas, vujudini hayvoniy xirs egallagan insonlarga nisbatan ham jazo va javobgarlik muqarrar. Boshida hech qanaqa kelishmovchiliksiz yaxshi yashar edik. Keyin qaynopam kelib hayotimizga aralashib yurib, turmush o'rtog'im bilan meni oramizni juda ko'p buzib tashladi. Qaynonam, qaynotam men bilan qarshi bo'lib qolganliklari uchun kelib ota-onamning uyiga yashashga majbur bo'ldim. 13-yanvar kuni majburiy ijro byurosiga bordim. Opasi bilan ikkalasi kelgan ekan aqa. Urush-janjal qilayotgan ekan borsam, rosa shaxsiyatimga tegadigan gaplar qildi. Ukam qamalib ketsa, seni o'ldiraman degan gaplar qilgan edi. Endi 7 yil, 8 yil yashab, ham qarindoshligi bo'lib turgan odamingizdan ertaga kelib sizni o'ldirishini kutmas ekansiz. Ichki ishlar xodimlari kelishdi. Ularga katta rahmat. Hayotimizni saqlab qoldi. Ayam ikalamizni.